Assalomu alaykum qadrli obunachilar. 2026-yil 22-aprel, hafta kuniga chorshanba. Obunachilar, liniyali qo'ydi, qo'chqor dahshatni to'pdi. Mana. Mah mah. Ay jon. Buni bolasi. Obunachilar. O'zimizda ishonchli qo'chqor. Arashan. Quloq joylashuvlari, kalla garbanos, kastaklari dahshat. Obunachilar, ishonchli. Hay jonivor. 8-9 oylik qo'chqor. Obunachilar, mana bundan tushgan bolasi prop. Hay jonivor. Dahshat, ishonchli. Quloqlarni qarang. Qo'chqorcha 15 kunlik bo'ldi. Bu otasi. Obunachilar, mana shu qo'chqorimizni otasi, quloqlari, kallasi, garbonoslari va tushdi. Dumba razrezi chotki tushdi obunachilar. O'zimiz ko'radi. Ay jon, 15 kunlik bo'ldi. Arasha, ayt. 9 kiloga jechakam tug'ildi. Obunachilar. Probnik qo'yiladi. Qulog'i 21 santi obunachilar. 8-9 oylik qo'chqor. Obunachilar, ishqibozlarga sotiladi. Otasini sotamiz. Bu ham yaxshilikka, xudo xolasa. Narxi 1200 dollar obunachilar, dastlabkilarni qilib beramiz. Kelishtirib toza liniyali. Sotga olaman deganlarga, liniyali qo'yib boqaman degan obunachilarimizga liniyaliga. Mana bu bolasi, ay jonivor. 15 kunlik bo'ldi. Mana dumba razrezi. Chotki. Quloqlari. Mah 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 mah. Mana. Nima deyapti qo'chqorimiz? Nega qiziq aloqa ish ko'rasizlar mana. Chortenglari zo'r. Kimga qiziq bo'lsa aloqa ish ko'rasizlar. Nomerlarimiz 88 757 22 21. Bundan keyin arashan qo'zilarimiz bor, bir ikki partiya. Ularni ham ko'rsatamiz. Video o'tkazmay kuzatib turinglar. Obunachilar, sariq kashdan zo'r qo'zilarni topib qo'yganmiz. Sotuvda esa. Mana. Zotga bular, faqat urug'qa bular. Ikki dumba, bari bir xil, silliq, kashtan tiniqlari. Mana. Rangi kashtani sarig'lari. Ay jonivorlar. Bular sotuvdagilar obunachilar. Quloqlarida. O'zimizni qo'radan bas bular. Obunachilar, bular sotiladiganlari, puli arzonlari. Bitta buni o'zi o'zimizni qo'radan mana shu o'zimiz. Silliq. Obunachilar, soni 12 ta qo'chqorlar bari. 3 ta so'liqchasi ham bor. 3 ta ona so'lig'i bor, qolgani 9 tasi qo'chqor. Zotga qo'chqor qidirib yurganlarga mana zotga. Sekin boqib katta qilib olaman, tarbiya qilib deganlarga zo'rlari bor. Narxi obunachilar 12 tani bir joyga olishsa 4 milliondan xayrga o'tib beramiz. Obunachilar, 4 milliondan xayrga o'tib beramiz. Bitta ikkita tanlab olamasa 4 million 500 mingga tanlab olishaveradi. Laboyini. Kimga qiziq bo'lsa aloqa ish ko'rasizlar. Zotga.